assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar kanalimga xush kelibsiz bugun men sizlarga juda ham oson usulda salat tayyorlashni ko'rsatib beraman juda e, ham oddiy salatimiz e, 10 kilo pomidor 5 kilo bodring e, 2 kilo achchiq qalampir e, piyoz 1 kilo sarimsoq 2 bosh tozalab oldim sarimsoqni va mana bunaqa qizil hamda e, yashil bolgarskilar lar ikki kilo ikki kilodan oldim e, bir bog' shivit va bir bog' rayhon kerak bo'ladi ko'katlarni ham albatta ta'bingizga ko'ra istasangiz solasiz istasangiz solmasligingiz mumkin pomidorlarni mana bunaqa qilib to'g'rab oldim va e, qozonga solib oldim bodringlarni ham shu shaklda xohlasangiz ingichkarok ham to'g'rashingiz mumkin bu ham o'zingizga yoqamish o'zingiz tabingizda mana bolgarskиy ochiq achchiq qalampirlarni qizil balgarskiy bulg'ori qalampirlarni hammasini mana shu shaklda to'g'rab oldim piyozlarni ham кальцо qilib ya'ni yarim oy shaklda to'g'rab oldim piyozlarimizni va qozonga solib aralashtirdim azizlar ana endi sarimsoqlarni e, boya ikki bosh sarimsog'im bor bu edi undan keyin esa rayhon e, va shivitlarni to'g'rab soldim mana to'g'rab solib aralashtiramiz azizlar aralashtirganimizdan keyin tuz solamiz tuz men mana bunaqa choy e, idishimiz bor turklarni choy bardagi deydi shuni yarim qilib soldim yarimdan ozroq qilib va to'ldirib e, bir stakan yog' soldim e, stakanimiz yuz milligramm azizlar va qaynatishga soldim tuz ellik e, yog' 100 mg soldim mana qaynab chiqdi ko'p qaynatib yubormaysiz mana shunday qaynab boshlagach bonkalarga yopib boshlaymiz azizlar men bonkalarimni sterilizatsiya qilmadim faqatgina tozalab yaxshilab yuvib oldim qapqoqlarni sтерилlизовать qildim bankalarim faqat toza yuvilgan va quritilgan sterilizatsiya qilmadim chunki salatimiz issiq issiq holda yopayapman shu ham sterilizatsiyada ammo qapqoqlarim sterilizatsiya qilib oldim krishkasini mana bunaqa reзbavoy yaxshilab yopib olamiz havo qolmaydigan shaklda mana krishkam qaynoq suvda sterillanyapti mmo bankalarim faqat yuvilgan buni ham xuddi shunaqa rezbavoy qapqog'ini buraymiz qattiq havo qolmaydigan shaklda mana o'n sakkizta bir litrlik bankada salat chiqdi azizlar mana ko'rib turganingizdek salatimiz juda ham oddiy va oson usulda tayyorlandi bir kecha ustini yopib qo'ydim undan keyin ertasi kuni esa olib qo'ydim to'ntarib o'ng qilib mana ertasi kundagi ko'rinish azizlar e'tiboringiz uchun rahmat